20-chi hikoya nomus eng qimmatli borlig'i edi. Bu hikoya yosh qizchalarimizga bir armug'ondir. Hikoya qilayotganim bu voqea buyuk payg'ambarimiz Hazrati Muhammad sallallohu alayhi va sallamning zamonlarida Madinada ro'y bergan. O'z zamonlarda insonlar qabilalar holida yashar edilar. Bir kuni Huzayl qabilasidan bir o'spirin tuyasiga minib yo'lda ketar edi. Yakka o'zi yolg'iz holda ketar ekan, qirlar, adirlar ham kimsasiz, unsiz edi. Hech bir sas, hech bir sado yo'q edi. Ul odam tuyasiga minib sahrolarda sassiz jim ketargan uzoqda qo'ylar suruvini ko'rdi. Suruvga yaqinlashganda qo'ylarni o'tlatib yurgan cho'pon ayol kishi ekanligini bildi. Yana ham yaqinlashganidan so'ng cho'pon ayol Rashid ismli odamning qizi ekanligini tanidi. O'spirin yigitning qalbida bir buzuqlik bor edi. Har holda suruvga yaqin kelganda fikri buzildi. Shu onda tuyasini cho'ktirib, yana turib ketmasin deb tizginidan bog'lab qo'ydi. Suruvni o'tlatib yurgan yolg'iz qizga, "Bu yerda yolg'iz o'zing qo'rqmaysanmi? Biz bir qardoshmiz. Kel qo'ylaringni birga o'tlataylik. Oqshomda uyiga birga ketamiz. Men senga hamroh bo'laman" deb unga yaqinlasha boshladi. Qo'ylarni o'tlatib yurgan qiz aqlli, oqila qiz edi. Bu elning odami menga qanday qilib qarindosh bo'ladi deb o'yladi va javob berdi. "Bu yerdan darhol ket. Men qo'ylarimni o'zim o'tlataman. Bu yerda turma, tez daf bo'lib ket." Yigitning niyati buzuq edi. Uning qonida buzuqlik borligidan qizning yoniga yaqinlasha boshladi. "Oldimga kelma, kelsang o'ldiraman" deb hayqirdi qiz. Shunga qaramay, harif yigit qiz yoniga yaqinlashaverdi. Qiz undan xalos bo'lishning boshqa yo'li yo'qligini sezib, butun quvvat va jasoratini to'plab o'zini mudofaa etishga qaror qildi. Harifni bir zumda yerga yiqitdi va hayqirdi. "Olchoq harif, tez daf bo'lasanmi yoki seni majaqlab tashlayinmi?" Harif qo'rqqanidan, "Hozir ketaman, meni kechir" deb yolvordi. Qiz bu nopok yigitni dushmanini kechirdi. O'spirin o'rnidan turdi, so'ng biroz jasur bo'lib yana qizga tashlandi. Qiz bir hamla bilan uni yana yerga uloqtirdi, yerdan qo'liga tosh oldi va "Nomussiz, bu yerdan daf bo'lib ketasanmi yoki shu tosh bilan seni urayinmi?" deb baqirdi. Fikri va qoni buzuq yigit unga yolvordi. "Kechir asili, men hozir ketaman, oldinga bormayman" dedi. Qizning ismi Asila edi. Yigit o'rnidan turdi-da yana o'zini o'nglab qizga yopishdi. Qiz nomusini saqlash uchun kuchini yig'ib, yigitni yerga yiqitdi-da ko'kragiga o'tirib tomog'idan bo'g'di. Jahl ustida qo'lidagi tosh bilan ko'kragiga qattiq urdi. O'spirin hushdan ketib qoldi. Qiz, "Yo Rabbiy, senga hamd bo'lsin, Allohim senga hamd shukrlar qilaman. Nomusimni bu olchoq, axloqsiz odamdan qutqarding" deb o'rnidan turib kiyimini tuzatdi. Qiz biroz vaqt o'tib, qo'ylarni haydab uyiga ketdi. Oradan qanchalar vaqt o'tgach, yo'lovchilar o'sha yerdan o'tdilar. Ular Huzayl qabilasidan edilar. Qarasalar, yotgan odam ham o'z qabiladoshlari ekan. "Senga bu yerda nima bo'ldi? Sen o'zimizning hamala emasmisan? Ne hol bo'ldi?" deb so'radilar yigitdan. Qizdan ta'zirini yana hamala tetiklandi. "So'ramang" dedi u. "Tuyam meni ustidan otib yubordi. Shataloq otib irg'ishladiga qilib yaralandim." "Ta'ajjub, sening tuyang bu yerda bog'liq yotibdi. U seni qanday yiqitib yubora oladi? Qara, bu yerda mana shu tosh yotibdi. Qonga bo'lg'angan, sening boshing yorilgan, ko'ksingda toshdan jarohatlar bor" dedilar. Buzuq axloqli hamala qizarib bo'zarib ketdi, tili tutildi. Nima deyishini bilmay, "Nega meni so'roqqa tutasizlar? Men nima degan bo'lsam, o'shanday bo'ldi. Yaxshisi meni tuyamni mindirib qo'yinglar" dedi. Hamala ismli bu axloqsiz yigitni tuyasiga mindirib uyiga olib bordilar. Bu yigit bir kecha yotgach ahvoli yomonlashdi. Qabiladoshlari undan umid uzishdi va undan so'radilar. "Hamala, sening ahvoling og'irlashdi. Yigitlik vaqtingda o'lib ketasan. Seni bunday holga tushirgan kimligini ayt, undan o'ch olamiz" dedilar. U xasta ovoz bilan "Rashid, Asila" deya oldi xolos va joni uzildi. Huzayl qabilasining oqsoqollari to'planib payg'ambar alayhissalom huzurlariga kelishdi. "Yo Rasululloh, o'g'limiz xunini Rashiddan olishni istaymiz. O'g'limizni u yaraladi, o'g'limiz o'ldi, endi qasos olishimiz kerak" dedilar. Payg'ambar alayhissalom qizning otasi Rashidni chaqirtirdi. Rashid bilan yana bir odam birga keldi. Bo'lgan ishni eshitgach u, "Mening bu voqeadan xabarim yo'q" dedi. "Yo Rasululloh" dedilar da'vogar odamlar, "Rashidning o'zi emas, uning qizi Asila qotildir. Hamalani yaralagan Rashidning qizidir." Payg'ambar alayhissalom qizni chaqirtirib keltirdi. Qiz kelgandan so'ng payg'ambar alayhissalom unga, "Asila, Huzayl qabilasidagilar seni hamalani o'ldirgan deb iddao qilmoqdalar. Bu xususda nima deysan?" dedilar. Asila biroz o'ylanib so'ng, "Hech bir xotin erkakni yengib o'ldira oladimi?" dedi. Asila oqila qiz edi. Shuning uchun o'zining bergan javobi Allohning payg'ambariga beriladigan to'g'ri javob emasligini tushundi.
Alloh vahiy yuborib, Jabroil alayhissalom bilan bo'lgan voqeani payg'ambar alayhissalomga bildirar deb o'yladi va bo'lib o'tgan ishni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga aynan qanday bo'lsa, shunday aytib berishga qaror qildi. Yo Rasululloh, hodisa aynan bunday bo'ldi. U uch dafa menga yopishdi, yonimga kelmasligini, to'g'ri yo'liga ketishini so'radim, quloq solmadi deb voqeaning to'g'risini payg'ambar alayhissalomga aytib berdi. Yana asila, yo Rasululloh, men o'zimni mudofa etdim, nomusimni saqlamoq uchun uning boshini yaralashga majbur bo'ldim dedi. Yigitning qabiladoshlari bunga qarshi bo'lgan ishini bu qiz o'z og'zi ila e'tirof etdi. O'g'limizning qasosini, xun haqini da'vo etamiz dedilar. Sevgili payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam bu odamlarga e'tiroz bildirib, bo'lgan ishni mulohaza etaylik. Qiz o'z nomusini mudofa etgan. Irs, ya'ni nomus, iffatlik, poklik dushmanligini qilmoq istagan o'g'lingiz o'zining qotili bo'lib qolgan. Ba'zan o'ldirgan, ba'zan o'lgan qotildir. Bunda o'g'lingiz qotildir. Qiz esa nomusini himoya qilgan. Inson nomus uchun yashar. Qiz sharafli bir harakat qilgan. O'g'lingiz o'zining qotili bo'lib qolgan, u jahannamga boradi dedi. Shundan keyin qizning otasi aqlli va nomusli qizning otasi bo'lganim uchun Allohga shukr deyman deb davradan boshini tik tutib chiqib ketdi. O'lgan axloqsiz odamning aqrabolari boshlarini quyi solib u yerdan ketdilar.